Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz Jahon tayyor mahsulotlar bozori deb nomlanadi. Hurmatli talabalar, biz bu mavzuga qisqacha to'xtalib o'tamiz. Zoom formatdagi darsimizda esa statistik ma'lumotlar va tahlillar asosida kengroq to'xtalib o'tishga harakat qilamiz. Demak, bugungi reja quyidagi 3ta savoldan iborat: Jahon bozori konjunkturasi va omillari, jahon tayyor mahsulotlar bozori xususiyatlari, tarkibi va rivojlanish tendensiyalari, tayyor mahsulotlar bozorida baholarning shakllanish xususiyatlari. Xalqaro iqtisodiy munosabatlarda bozorlar quyidagicha farqlanadi. Ichki bozor. Barcha ishlab chiqarilgan va sotishga mo'ljallangan mahsulotlarni ichki bozorda sotishda vujudga keladigan iqtisodiy munosabatlar sohasi tushuniladi. Milliy bozor ma'lum mamlakat bozori bo'lib, uning bir qismi xalqaro ayirboshlash, mahsulot va xizmatlar eksporti va importi bilan bog'liq bo'ladi. Xalqaro bozor xorijiy bozorlar bilan bog'liq va xorijiy xaridorlar hamda sotuvchiga yo'naltirilgan milliy bozorlar segmentining yaxlitligi va jahon bozori jahonning barcha mamlakatlar bozorlarini umumlashtiruvchi sintetik tushuncha bo'lib hisoblanadi. Jahon bozorining asosiy xususiyatlari quyidagilardan iborat. Birinchi, uning asosida milliy chegaralardan chiqib samarali xalqaro ayirboshlashni amalga oshirish maqsadida vujudga keladigan bozor munosabatlarini rivojlantirish yotadi. Ikkinchidan, jahon bozori mahsulot, xizmatlar va ishlab chiqarishning asosiy omillarini xalqaro harakatlarda aks etadi. Uchinchi, jahon bozori ishlab chiqarish omillarini samaradorligi yuqori bo'lgan sohalarga yo'naltirish orqalidan foydalanishni optimallashtiradi. To'rtinchidan, jahon bozori mahsulotlar bo'yicha o'ziga xos filtr vazifasini bajarib, xalqaro sifat andozalari va xalqaro raqobatning qat'iy talablariga mos kelmagan mahsulotlarni xalqaro ayirboshlashdan chiqarib yuboradi. Demak, jahon bozorining asosiy xususiyatlari mana shulardan iborat. Xalqaro savdoda mahsulotlar quyidagicha farqlanadi. Ya'ni, savdo qilinadigan mahsulotlar bu xorijiy bozorlarda ayirboshlanadigan mahsulotlar tushuniladi. Savdo qilinmaydigan mahsulotlar, ya'ni ishlab chiqarilgan mamlakat bozorida sotilib, xalqaro ayirboshlashda ishtirok etmaydigan mahsulotlar nazarda tutilmoqda. Savdo qilinadigan mahsulotlar. Demak, birinchi qishloq xo'jalik, ovchilik, o'rmon xo'jaligi va baliqchilik mahsulotlari hisoblansa, keyingi o'rinda qazilma ishlab chiqarish mahsulotlari nomatga olinadi va qayta ishlash sanoat mahsulotlari demak nazarda tutiladi. Savdo qilinmaydigan mahsulotlarga esa quyidagilar kiradi. Masalan, ulgurji va chakana savdo, restoran va mehmonxonalar, transport, saqlash va aloqa hamda moliyaviy vositachilik, mudofa va majburiy ijtimoiy xizmatlar, kommunal xizmatlar va qurilish, ta'lim, sog'liqni saqlash va jamoat ishlari, boshqa kommunal ijtimoiy va xususiy xizmatlar mana shularni o'z ichiga oladi. Demak, savdo qilinmaydigan mahsulotlar. Savdo qilinadigan mahsulotlar, eksport qilinadigan mahsulotlar va import qilinadigan mahsulotlarga bo'linadi. Eksport qilinadigan mahsulotlar mos ravishda
eksport substitutları joriy yilda ichki bozorda sotilayotgan va ayrim hollarda xorijga sotilishi mumkin bo'lgan mahsulotlar. Real eksport mahsulotlar. Demak, mana bular eksport qilinadigan mahsulotlar sarasiga kiradi. Import qilinadigan mahsulotlar sarasiga esa real import mahsulotlar kiradi. Demak, import substitutlari, ya'ni zarurat bo'lganida xorijiy mahsulotlar bilan almashtirilishi mumkin bo'lgan mahalliy mahsulotlar. Demak, bu savdo qilinadigan mahsulotlar haqida qisqacha tushuncha edi. Jahon bozorining asosiy xususiyatlari bo'lib, konjunktura hisoblanadi. Hurmatli talabalar, keng ma'noda konjunktura deganda ma'lum davriy, geografik miqyosda qator omillar ta'sirida vujudga keladigan bozorning aniq holati tushuniladi. Demak, konjunktura turli darajalarda farqlanadi. Masalan, umumiqtisodiy konjunktura jahon bozorining alohida segmentlar konjunkturasi va tarmoq konjunkturasi. Ayrim mahsulotlar va xizmatlar konjunkturasi. Vaqt mezonlari bo'yicha esa joriy konjunktura, qisqa va o'rta muddatli konjunktura, uzoq muddatli konjunktura. Demak, konjunktura tushunchasini o'zi, demak, bozordagi holat degan ma'noni qisqacha ma'noda tushunsak, keng ma'noda qaytarib o'taman, ma'lum davriy, geografik miqyosda qator omillar ta'sirida vujudga keladigan bozorning aniq holati tushuniladi. Konjunkturani shakllantiruvchi omillar. Demak, eng asosiy iqtisodiy, ilmiy, texnik, siyosiy va ijtimoiy faktorlar deb olsak, doimiy va o'zgaruvchan, siklik va notsiklik, bozor rivojlanishini rag'batlantiruvchi va cheklovchi, uzoq, o'rta va uzoq muddatli ta'sirga ega bo'lgan faktorlarni, demak, inobatga olib o'rganishimiz mumkin. Shakllantiruvchi omil sifatida. Demak, bozor konjunkturasining tebranishi iqtisodiyot rivojlanishining siklik xususiyati bilan yaqindan bog'liq. Bunda konjunkturaning uzun sikllari to'lqinlar ajratiladi. Bunday sikllar Kondratsev sikllar deb nomlanib, taniqli iqtisodchi olim Nikolay Dmitriyevich Kondratsev tadqiqotlari bilan bog'liq. Yoki boshqacha qilib aytganda, uzun to'lqinlar deb ham nomlanadi Kondratsev to'lqinlari. Mana bu yerda 2018-yilgacha bo'lgan, demak, o'sha eng katta moliyaviy iqtisodiy inqiroz davridagi holatgacha bo'lgan jahon yalpi ichki mahsulotini tarmoqlar bo'yicha ishlab chiqarilishi, demak, demak, ko'rsatilgan bu yerda yalpi ichki mahsulot 100% deb olinganda, qishloq xo'jaligi, sanoat, qurilish, xizmatlar sohasi foizlarda qancha ekanligi ko'rsatilib o'tilgan. Demak, hozirgi pandemiya sharoitigacha bo'lgan davrda o'sish tendensiyasiga ega bo'lgan bo'lsa, pandemiya sharoitida hozir yangi statistik ma'lumotlar bilan, demak, Zoom formatdagi darsda shug'ullanamiz. Demak, ancha o'zgarishlar mavjud. Lekin eng asosiysi, demakki, tayyor mahsulotlar bozorida onlayn rejim yoki raqamli iqtisodiyotni juda ta'siri yuqoriligini ham ko'rishimiz mumkin. Jahon sanoat tarmoq tuzilmasidagi o'zgarishlar, demak, quyidagi slaydda berilgan bu ma'lumotlar, demak, o'rganib chiqishingiz mumkin.
Tarmoq tuzilmasi ham xuddi shunday. Geografik tuzilma. Demak 2000-yilgacha bo'lgan davrni tarixan qarab chiqadigan bo'lsak, demak mana shunaqa tendensiyada ega hisoblanadi. Demak, baholarning shakllanish xususiyatlari qayta ishlash sanoat mahsulotlarini jahon baholari asosida yirik ishlab chiqaruvchi kompaniyalarning eksport bahosi yotadi. Demak, ushbu baholar to'liq xarajatlar yoki to'g'ridan-to'g'ri xarajatlar usuli orqali aniqlanadi. To'liq xarajatlar usuli. Ushbu usul asosida bahoni aniqlanishi ishlab chiqarishning to'liq xarajatlari, kutilayotgan daromad, mahsulotni to'liq sotilishi va ishlab chiqarish quvvatining 75-85% ishlatilishi hisobiga olish yotadi. To'g'ridan-to'g'ri xarajatlar usuliga esa barcha xarajatlar ustama va bevosita xarajatlarga bo'linib, asosan o'zgaruvchi xarajatlarni o'z ichiga oladi. Hurmatli talabalar, bugungi mavzumizni nazariy jihatdan qisqagina mana shunday qilib tushuntirib o'tishga qaror qildik. Albatta, Moodle platformasida kerakli ma'lumotlarni chuqur o'rganib, mavzuni yanada kengroq o'zlashtirishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.